Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, ta'lim tizimi xodimlari. Abdulla Avloniy nomidagi Milliy tadqiqot instituti vakant lavozimlarini e'lon qiladi. Institutda 6 ta ilmiy bo'lim faoliyat olib borib, ularda quyidagi vakant lavozimlar mavjud. Boshlang'ich ta'lim mazmuni va metodikalari ilmiy tadqiqot bo'limida yetakchi ilmiy xodim va katta ilmiy xodim. Umumiy o'rta ta'lim mazmuni va metodikalari ilmiy tadqiqot bo'limida yetakchi ilmiy xodim. Kasb-hunarga yo'naltirish metodologiyasi ilmiy tadqiqot bo'limida yetakchi ilmiy xodim. Va ta'lim menejmenti va statistikasi ilmiy tadqiqot bo'limida ham yetakchi ilmiy xodim. Raqamli ta'lim texnologiyalarini takomillashtirish ilmiy tadqiqot bo'limida yetakchi ilmiy xodim. Va ta'lim sifatini baholash ilmiy tadqiqot bo'limida ham yetakchi ilmiy xodim lavozimiga vakantlar mavjud. Marhamat, keling bizning jamoada ish faoliyati, ilmiy ish va tadqiqotlarni birgalikda olib boramiz.